Laganga g'urbatdir dunyo. Kim neni izlasa topgay begumon. Hikmat izlaganga hikmatdir dunyo. Vaqt, zamon, umr haqida so'z borar ekan, G'arb va Sharq donishmandlari yakdillik ila bir aqidani ilgari suradilar. Kechagi kun o'tmish, unga qayta olmaysan. Ertangi kun kelajak. Unga yetgaymisan yo'qmi bilmaysan. Sen bugunda yasha dedilar. Bugunda yasha. Demak, ahli donishlar bu bilan ixtiyoriy umrni qadrla. Uni kechagi kun alami yu ertangi kun tashvishi ila isrof etma demoqdalar. Darvoqe mashoyixlarimiz tilida yanada soddaroq va go'zalroq qilib aytib qo'yilgan-ku bu gaplar. Dam bu damdir, o'zga damni dam dema. Matyoqub Qo'shjonov 1918-yilda tavallud topgan. Urushda qatnashgan. O'zbekiston Milliy universitetida dars bergan va ko'p yillar davomida Alisher Navoiy nomidagi til va adabiyot institutini boshqargan. O'nlab badiiy va ilmiy asarlar yaratgan. O'zbekiston Fanlar akademiyasining akademigi. El yurt hurmati ordeni sohibi. O'zim ilm odamiman, lekin nimagadir shu jismoniy ishni yaxshi ko'raman. Bu otadan o'tgan bir kasb bo'lsa kerak, otadan o'tgan bir meros bo'lsa kerak deb o'ylayman. Otam meni 15 tanap yerni o'zi ishlab, o'zi ekib, o'zi yig'ib, o'zi terib taxt qilib qo'yardi. Shunaqa mehnatkash odam edi. Biror marta oftob chiqquncha uxlaganini bilmayman haligi odamni. Biror marta erta yotganini bilmayman. 4-5 soat uxlab boshqa vaqtini mehnatga sarf qilgan. Kitob biz nimamizda, uyimizda bir muqaddas narsa hisoblanardi. Kiravergan joyda taqcha bo'lardi. Taqchada 2-3 ta kitob turardi. Shulardan bittasi Kalomullo bo'lardi. Yana bittasi Qissasul Anbiyo bo'lardi. Buvim esa to'ylarda, marakalarda borib kitob o'qigan. Shunda men chiroq tutib o'tirardim. Kechalari soat 11-12largacha. Shu chiroq tutib o'tirganimda buvimning haligi satrdan satrga o'tadi-yu. Shu o'tgan joyini anglab olib, o'sha arab alifbesida o'qishni o'rganganman. O'sha buvimdan o'rganganman. Bundan keyin o'sha odamiylik sifatlarini, dunyoning kengligini, faqat shu qishloqdan iborat emasligini, dunyo bir keng bir joy ekanligini o'sha kitoblardan anglab olganman. Shu qo'ni qo'shnilar qish oylarida yig'ilishardi. 5 ta, 10 ta bo'lib ko'proq qarindoshlar. Shular yig'ilishib kitobxonlik qilishardi. Shunda buvim kitob o'qir edi. Bitta tag'am bor edi, 105 yoshga chiqib vafot etdilar. Nihoyatda bir keng fe'lli odam edi. Shu odam kitob o'qir edi. Shu keng fe'llikni men shu odamdan o'rgandim. U odamni biror odamni xafa qilganini men bilmayman. Biror marta og'zidan qattiq gap chiqqanini bilmayman. Biror marta birovga so'kkanini yoki birovga bir qattiq bir ta'zim bildirganini bilmayman. Nihoyatda yumshoq odam edi. Shu odam menga ko'p ta'sir qilgan bo'lsa kerak. 105 yoshga kirib o'ldilar. O'sha yoshni yashasham Qo'shjonov domla suhbatida bo'lganlar albatta o'zlarida bir o'zgarish sezadilar. Bir qadar xotirjam tortib qoladilar. Ortiqcha tashvish va sarosimalikdan forig' bo'ladilar. Sababi domla vazmin tabiatli inson. U kishining ozgina bo'lsin taraddudlangani yoki ovozini balandlatganini birov bilmaydi. Bu vazminlik va sokinlik zamirida o'ziga ishonch, sobit bir qat'iyat mujassamki,
bunga havas qilsa arziydi. Men endi Matyoqub Qo'shjonov domla haqida gapirganimda, bu domlani taniganimga 350 yil bo'ldi. Bitta gapni aytishim mumkin, domla o'sha paytda qanday tarovatga, tashqi ko'rinishga ega bo'lsalar, hozir ham shundaylar. Men shu sirni hech ham tushuna olmayman. Odam qanday qilib o'zini bunday asrash mumkin? Vaholanki o'sha paytda Matyoqub Qo'shjonov desa, u kishini deyarli hech kim tanimas edi. Mana shu o'tgan davr ichida domla 50 dan ortiq kitob yaratdilar. 50 dan ortiq fan doktori, fan nomzodiga ustozlik qildilar. 500 dan ortiq shu maqolalar yaratdilar. Men bu sirlarni o'ylaganimda odamni ichki bir tabiatidan kelib chiqadigan kuch borga o'xshaydi. Inson o'zini tashkil qila bilishi kerak. Shu Matyoqub Qo'shjonov domla bilasiz, xaraktershunos olim. Insonni qalbini, tiynatini, fitratini biladigan va boshqadagi xarakterlarni bilish, o'zini bilishga ham olib kelar ekan. Matyoqub Qo'shjonov domla o'zini juda chuqur anglagan odam. Domla bilan gaplashsangiz hech zerikmaysiz. Vaholanki u kishi juda quvnoq gapirmaydilar. Gaplariga shu hali apandilarni qo'shib gapirmaydilar. Lekin domlani har bitta gapida ma'no, mazmun bor. Odam birovning ko'nglini og'ritmasa, birovga qattiq gapirmasa, birovni so'kmasa, birovni xafa qilmasa, odamni orqasida yuk bo'lmaydi. Bosib turgan yuk bo'lmaydi. Odam o'zini xoli sezadi, erkin sezadi. Shuning ham ahamiyati bo'lsa kerak. Undan tashqari odam menda bir nima bor, prinsip bor endi, nima deymiz, tamoyil bor. Shu odam o'zi uchun yashamaydi. O'zi uchun yashamaydi. Men masalan urushda yurgan paytlarimda ham men agar o'lib ketsam yomon bo'ladi-yu deb o'zimni o'ylagan emasman. Men o'lib ketsam ota-onam nima bo'ladi? Qarindosh urug'larim nima bo'ladi? Ular qanday jabrlanadi deb o'ylaganman. Keyingi hayot prinsipim ham shunga o'xshagan. Masalan, mening topgan tuqqanim, qilgan ishlarim o'zimni oilamga yaramasa, o'zimni yaqinlarimga yaramasa, do'stlarimga yaramasa, men kim bo'lgan odam bo'laman degan bir prinsiplar ham bor-da. Domla hayotlari davomida juda ko'p odamlarga duch keldilar. Ular domlaga doimo yaxshilik qildi deysizmi? Ularning ichida kurashganlar ko'p bo'lgan, domlaning yo'llariga qarshi chiqqanlar bo'lgan. Lekin domla bilan hozir gaplashsangiz, ular o'sha odamlar haqida hech ham yomon gapirmaydi. Ular ham yashadi, mayli yashayversin, biz ham yashadik, lekin ularga nisbatan kek yo'q. Yana hayot kurashdan iborat deydi donishmandlar. 100 yil umr ko'rsang, 100 yil sabr qilmog'ing kerak, deydi Navoiy hazratlari. Mana marhamat, ushbu hikmatning amaldagi isboti. Qahramonimiz sabrni mahkam tutdi va botin bir qat'iyatla kurashdi. Kurashganda ham asosan o'zi bilan, o'z ojizliklari bilan kurashdi va hech qachon yelkasi yer ko'rmadi. O'quv yurtini universitetning filologiya fakultetini bitkazganimizdan keyin Fanlar akademiyasini til va adabiyot institutiga ishga kelishimiz ham domla bilan bog'liq. Shunda domla arab alifbosini biladigan matnshunoslik bo'limiga xuddi shunday mutaxassislar, yosh mutaxassislar kerak degan mazmunda ular qarab yurgan ekan. Keyin bizlar birgalikda kelib shu Habibulloh do'stimiz O'zganboyev rahmatlik shu bilan ishni faoliyatni boshladik. Bir kun domla meni xonimlariga chaqirib turib, menga bir yordam qilsang. Kecha Alisher Navoiy bilan bog'liq bir tadbir bo'lganda g'azal o'qishingni ko'rdim. Shu mikrofon bilan ishlash, ifodali o'qishga bir rag'bating bor ekan degan mazmunda qaradilar. Men hali maqsadni anglamadim. Keyin shu meni Xuronda asoratlarimi yoki merganlik asoratlarimi urush paytida shuni asoratlari menga
hozir ko'zimga sal xiralashgan. O'zim bemalol o'qiy olmayman, yoza olmayman. Shuning uchun matnlarni o'qib berish kerak. Buni kasetaga, audio kasetaga yozdirib, keyin men shuni eshitib turib, o'sha o'qishingdan keyin unda xulosalar qilib, keyin shu haqda asarni tahliliga o'tamiz va birgalikda yozamiz. Men aytib turaman, sen yozib borasan dedilar. Yordam berasan degan gaplar meni yuragimni orziqtirardi. Keyin bilsam, aslida men domlaga emas, domla menga yordam bergan ekanlar. Sababi maqola yozgan paytda masalani qo'yish, unga yondashuv hamda yorituv usullari, muammoni yechish yo'llari, maqola orqali aytmoqchi bo'lgan fikrni ifodalash san'atini domladan o'rgandim desam xato bo'lmaydi. Domlani endi yashash, ishlash tarzi hammamiz uchun o'rnak. Biz shogirdlar uchun ham. Badiiy asarni tahlil qilish yo'lini men domladan o'rganganman. Nimagadir erishgan bo'lsa, shu domladan deb bilaman. Shuning uchun keyingi hozir kelayotgan adabiy tanqidchilar ham shu domlani yo'lini jiddiy o'rganish payti keldi. Domla bilan ishlash jarayonida ko'p narsaga amin bo'lganman. Men hazil qilib domla shu bir ilhom keladi. Shu ilhom kelgan paytda yozsak, qog'oz yuziga fikrlar yaxshi bir ravon, chiroyli tushadi desam yo'q. Har kuni yozishni kanda qilmaslik kerak. Sababi har kuni yozib turmagan olim u olim emas. Chunki tinimsiz yozishni mashq qilish kerak. Agar bir kun yozmasang, unda qo'ling xatdan, qalamdan chiqib ketadi. Shuning uchun fikrlar pishiq bo'lmagan taqdirda ham har kuni 5-6 qog'ozni varaqlab qo'yish kerak. Keyingi kun zavq kelgan paytda shuni silliqlash mumkin yoki bir yangi bir yo'nalish bo'yicha senga xizmat qiladi. Shuning uchun olim kishi mehnatni sevish kerak. Bu shundayki, doim yozib, nimadir yozishga harakat qilish kerak. Fikrni qog'oz yuziga tushirishni o'zi juda katta san'at ekanligini domlani shu ijodiy ustaxonasida, agar ilmiy til bilan aytsak, ijodiy laboratoriyasida birga ishlash asnosida ko'p shuni sezganman. Domla shu kunlarda Armon nomli yangi asar ustida ishlamoqdalar. Asar yodnoma shaklida muallifning o'z hayot yo'lida ko'rgan kechirganlari, yetgan, yetishmagan orzu armonlari haqidadir. Armon dar haqiqat hayotining eng navqiron yillari notanti zamonlarga to'g'ri kelgan. Bor kuch g'ayratlari yu imkoniyatlarni to'la namoyon eta bilmagan bunday insonlar qalbida bugungi va kelgusi avlodlarga aytadigan armonli so'zlar oz deysizmi? Bu kishi faqatgina hayot haqida emas, kitoblar haqida emas, oilalarga munosabatda ham shunaqa. Ayniqsa men domlanikiga ko'p borganimda, domlani o'z rafiqalariga bo'lgan muhabbatlarini, uni e'zozlashlarini. Bir kun biz o'tirdik xontaxta atrofida, narida bir alohida joy turibdi. Men o'sha yerga o'tirmoqchi bo'lsam, kechirasiz. U bizni hajaykani joyi. Shuni o'zida kichkinagina gap, lekin domlani hurmatlari ko'rinadi. Domlani bolalariga munosabatlari, ayniqsa ulug' odamlarni ulug'ligi bolaga munosabatda bilinadi. Matyoqub Qo'shjonovni bu xususiyatlarini men juda ko'p aytishim mumkin. Ayniqsa men o'zimni tajribamda 90-yillarda men ikkita navaramni olib Qrimga borgan edim. Men o paytda yoshroq ekanmanmi, deyarli men qara olmadim. Domla ikkala navaramni doim yetaklab yurgan, bozordagi eng yaxshi narsalarni olib kelardilar. Domlaga nega olib keldi desa, mana bu bolalar yeyish kerak. Domla yoshi ulug' odam, ular bolalar. Katta yoshlilar bolalarga g'amxo'rlik qilish kerak degan gapni domla o'zlariga singdirib yuborgan. Odam hali bir gap aytdim men. Faqat o'zi uchun yashamaydi, atrofdagilar uchun yashaydi. Shuning uchun uzoq yashash uchun harakat qilish kerak. Uni yo'llari har xil. Odam o'zining badanini o'zi tarbiya qilish kerak. Badanini. Ya'ni har bir organni odam o'zi his qilish kerak. O'pka qanday ishlayapti,
oyoq qandoq ishlayapti, qo'l qandoq ishlayapti, kalla qandoq ishlayapti. Shunga qarab ish qilish kerak, ishini ham shunga qarab planlashtirish kerak. Bundan keyin ishda ham normasini bilish kerak. Masalan, mening bosh og'rig'im bor ilgaridan. Shu boshim og'rimasdan turib ishni to'xtatishim kerak. Boshni og'ritishga yo'l qo'ydim desam 3 kun og'riydi. Buni ham bilish kerak. Hamma narsaning me'yori bor. Mana shu ishlar bilan band bo'lsangiz, o'zingiz qarab yursangiz, ko'ngil tinch bo'ladi. Ko'ngil to'q bo'ladi. Buni ahamiyati shunda. Ko'ngil to'q bo'lgandan keyin odamning ruhi baland bo'ladi. Biz yoshilli ustozimizni hamisha ana shunday sog' salomat, tetik va bardam ko'rishni istab qolamiz. Illat izlaganga illatdir dunyo. G'urbat izlaganga g'urbatdir dunyo. Kim neni izlasa topgay begumon, hikmat izlaganga hikmatdir dunyo.